videoni ota onasini umriga yubormoqchi bo'lgan yoki yuborgan odamlar ko'rishini tavsiya qilgan bo'lardim internetlarda ko'ryapmiz har xil holatda ota onalar yosh katta odamlar sarson sargardon bo'lib yurganini ko'ryapmiz O'zingiz borsangiz boravering o'sha arzon turizdan o'ziz bor. lekin ota onaga yaxshi sifatli kontrolda turadigan puliga talashmaydigan joydan yuborishingizni maslahat bergan bo'lardim Liboy o'g'il bolani orzusi umraga hajga jo'natish xudo xohlasa man maxtiy turizm kelganman bu yerda ramazon oyi uchun turlarni ochishgan pastda nomerga telefon qilib bemalol bog'lansanglar bo'ladi ramazon oyida umra qilinganni savobi hajga teng deyishgan umra qilishlik baxti hammamizga ota onamiz bilan qilishlik baxti hammamizga nasib qilsin bu videoni hozirni o'zidan ota onasini umraga jo'natmoqchi bo'lgan do'stingizga jo'natib qo'ying manzil cho'pon ota afruz to'yxonadan farhadskiy dehqon bozoriga ketaverishdi o'ng qo'lda mana to'rt tashki do'mni tez joylashgan maxtiy turizm sizlarni kutib qolamiz